Assalomu alaykum dostlar, siz YouTube olamida Sanjar Tayan kanalini tomosha qilmoqdasiz. Dostlar, bugungi ko'radigan video roligingiz juda ajoyib bo'ladi. Asabi taranglar 18 ga kirmaganlar demoqchi edim-u, hatto ko'rsa ham bo'ladi, chunki hayotni baland pastligini bilib oladi. Ushbu qo'shtirnoq ichidagi zvezda, ya'ni bogati boyvachcha insonimiz bilan intervyu bo'ladi. Bemalol chiroyli cho'tka o'tirib joylashib olishingiz mumkin. Albatta dostlar, bu narsa ko'pchilikni hayotini o'zgartirishi mumkin, ya'ni yaxshi tomonga. Shu qanday bu yomonliklar bo'lganini, qanday azoblarni chekkanini eshitib, aynan shu yo'lga kirganlar ozgina yo'lini o'zgartirishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, video rolik tarqalishiga yordam berish maqsad bo'lsa, like bosasiz, albatta o'zingizni sevgi xorlaringizni bemalol kommentariyada yozib qoldirasiz. Men esa hozir sizga chiroylikkina, sochnigina, mushnigina intervyuchani qo'yib beraman. Tayyormisizlar? Qani ko'zingizni bitta yumib ochasizlar. Assalomu alaykum. Mening ismim Madina, yoshim 22 da. Mavzum hayotimda bo'lgan narsani sizlarga aytib bermoqchiman. Ba'zi bir qizlarimizga, ibollarimizga o'rnak bo'lsin degan sifatda. Xullas, birinchi kursli paytdan bitta bola bilan tanishganman. Oldin juda ham sodda qiz bo'lganman. U bolaning gaplariga ishonganman. Biz internetda tanishganmiz, yozishganmiz 2-3 oy. Xullas, undan keyin ko'rishdik. Ko'rishganimizdan keyin bir-birimizga yaqin bo'ldik. Qo'limdan ushladi, achomladi, o'pdi. Bularga indamadim. Ozgina vaqt o'tgandan keyin mana golli rasmni so'rashni boshladi u bola. Boshida qarshilik qildim bu rasmlarni tashlagani. Yo'q dedim, har xil bahonalar ham qilib ko'rdim. Keyin bu narsalardan keyin yaxshi ko'raman seni, menga ishonga, men senga uylanaman degani uchun gaplariga ishonib, men tashladim uni rasmlarimni ham. Xullas, ozgina vaqt o'tdi, uyga chaqirishni boshladi u bola meni. Uyga chaqirganda har xil bahonalar qilib bormas edim. Bir kuni bahonasiga ishondimmi yo shunchalik nimadir bo'ldiki, uni uyiga bordim. Uyiga borgan paytdan ichadigan suvimga narsa qo'shib qo'ygan ekan, men uni bilmadim. Xullas, u menga pastel taklif qildi. U payt men bilmadim, ixob deb qo'ydim bu narsaga. U bola bilan birga bo'ldik. Ozgina vaqtdan keyin homilador bo'lib qoldim. Homilador bo'lganim uydagilarim bilmasligi uchun sun'iy yo'l bilan uni tushirdirdim. Bu narsani uydagilarim bilmadi. Ozgina vaqtdan keyin erga bermoqchi bo'lishdi mani uydagilarim. Uy bo'lgan narsalarni bilib qolishdi. Uydan haydab yuborishdi mani. Uydan haydab yuborishgandan keyin men uje uyga qaytib bormadim. Ko'cha hayotiga chiqib ketdim. U bola mendan uzoqlashib ketdi, yo'q bo'lib ketdi, bola meni tashlab ketdi. Shuncha payt aldab yurgan ekan. Ko'cha hayotiga chiqib ketganimdan keyin diskoteka, klublar, menga begonani bo'lgan narsalarning hammasi meni yaqinim bo'lib qoldi. Har kuni diskoteka, klublarda ichish, chekishlar har kunga holat bo'lib qoldi. Buni orasida men Dubayga ishlagani borib keldim. Dubayda ham ishladim, fohishalik qildim o'tdi. Men tengi qizlar, mendan katta qizlar ham bor edi o'tdi. Ular bilan birga shu ish qilardik. Uyo Toshkent viloyatiga keldim. Dubaydan kelganimdan keyin bu yoqda ham bir qo'l ostimda 4-5 ta qizlar bor edi ishlaydiganlar. Ularga klient topib berardim. Mama Roza ishlashardi. Ularning orasida yana bitta bola bilan tanishdim. Ancha-muncha katta bola edi. Unga ham ishonib qo'ydim. U bilan birga bo'ldik. Undan homilador bo'ldim. Hozir 8 oylik qizalog'im bor mana. Aytmoqchi bo'lganim, fohishalik qilgan paytim ham erkaklar keladi. Faqatgina o'zini nafsini qondirish uchun keladi. Hech qanaqa yaxshi gap gapirish yo'q. Faqatgina ishi bitsa, o'zini nafsini qondira olsa bo'ldi dedi. Shu bilan gaplarni bemalol aytayotganimning sababi yuragi tosh bo'lib ketganda bo'lishingiz mumkin. Ko'cha hayotiga chiqib ketgandan keyin, har xil gapni eshitgandan keyin ham butik har bitta erkakning gapi prosta hirsini qondirish uchun ham kelgandan keyin ham bu narsalardan keyin menimcha любой odamni bag'ri tosh bo'lib ketadi. Menda ham shunaqa narsa bo'lib qolgan.
bemalol o'tayotganim bilan, lekin barim tosh bo'lganim bilan o'zim ichimdan nimalar o'tgan, hayotimda nimalar bo'lgan, faqat o'zim bilaman bu narsalarni. Keyin bolalarimizga bitta savol, mana qizingizga aytasizlar, mana bunaqa rasm tashlagan, goli rasm tasha, mana bitta ko'ray bo'ldi, o'chirib tashlayman desalar, xo'p, u rasmni ko'rdinglar. Ko'rdinglar ham deylar, ichingizda nimadir hissiyot uyg'onadi. Keyin nima bo'ladi? Faqat rasm ko'raman, boshqa narsa so'ramayman deysizlar. U rasmni ko'rgandan keyingina mana hamma narsa boshlanadi. Rasmni ko'rdingiz deylar, keyin nima bo'ladi? Ko'rganingizdan keyin nimadir uyg'onadimi? Uju rasmni ko'rgan narsangizni hayotda ko'rgiz keladi. Yo'q, bu narsa qilib ko'rgiz keladi. Bundan nima foyda? Bu yo'lga kirishimni sababi ham menda birinchi pul bo'lgan. Ko'pchilikda menimcha pul bo'lsa kerak. Pul bo'lgandan keyin xom dedi. Mana birinchi marta bo'lganidan keyingisida mana ikkinchi marta bo'ldim bu narsa. Menga pulga taqaldi bu narsa. Men majbur bo'ldim pul uchun xom deyishga bu narsaga. Ko'p qizlarimiz shunaqa bo'lib qoladiki, pul uchun xom deyishadi. Pul yetmagandan, pul zarur bo'lgan narsadan ham bu narsaga xom deyishadi. Mani yon atrofimdagi qizlar ham shunaqa bo'lib turib, ko'chaga chiqib ketgan qizlarimiz ham yaxshi xonadonlarga kelin bo'lib ketishadi. Nima yo'l bilan? Qizligini yana borib doktorga borib, hoz shunaqa qo'llari chiqib ketgan, tiktirib olishadi, yana erga tegishadi. Hech nima bo'lmagandi. Bu narsa bolalar shu narsani bilinglarki, sizlar kutmaganingizda bu narsa ham sizlarga kelib qoladi. Men yaxshi qizni oldim, uyoq-buyoq deb o'ylaysizlar. Lekin bu narsa hech ham kutmaganingizda bo'ladi. Men o'zim guvoh bo'lganman ham bu narsani. Yon atrofimdagi akalarim deymi, ukalarimmi, ko'chadagi o'g'il bola do'stlarim meni shu narsani boshidan o'tkazganlari ham bo'lgan. Meni har qanaqa gap bilan haqoratlagan paytda, meni fohishaga chiqarib, undan besh battar yomon gaplarni gapirgandan keyin ham bu narsa o'ziga qaytganlari bor. Meni yon atrofimda mana shu ishlaydigan qizlarimdan olganlar ham bor, bilmasdan turib bu narsani ular bilishmagan. To'ydan keyin bildi bu narsani u qizlar ham, men qiz boraman deb innamni tiktirib olgandek bo'lib borib erga tegurishgan, hech kim bilmagan bu narsani. U narsani bilgandan keyin menimcha bu erga chidolmaydi, ko'pchilik ajrashib ketadi, ajrashishlar ham ko'p shundan kelib chiqadi. Maslahatim, erkaklar hushyor bo'linglar, keyin birovni qizini aldamanglar. Aldaganingizdan hech qanaqa foyda yo'q. Dubayga borib 6 oy ishlab keldim, o'tdan normal summa yig'dim. Keyin o'zim viloyatimga kelganimdan keyin kvartira oldim. O'tta 5-6 ta qizlarim bor edi. U qizlarim ichida eng kichkinasi bor edi. U ham xuddi mening hayotimga o'xshab bir bola bilan tanishgan va aldangan bolaga. Aldangandan keyin shu yo'lga kirib ketgan. Shu yo'lga kirishga u bola sababchi bo'lgan. Katta sababchi o'sha bola bo'lgan. Hammamizda ham bu narsa mana shu boshimda, mening boshimdagi o'tgan narsa bo'lgan narsalarda hammasida bola sababchi, bolalarni aldashi, aldab gapirishi, hayotini boshidan yolg'ondan boshlashi. Rost shunaqa bo'lyaptimi? Shunaqa sizlarda xirs bormi? Qondirishingiz kerak shu narsani aytinglar. Yoki shunchalik bo'lmay ketsa, pulga hamma joyda bu narsa bor. Menimcha o'sha yerga boringlar, pulini to'lab, nima qilsanglar qilaveringlar. Bu yerdagi qizlarni, bizani yosh qizlarni aldamasdan. Mana do'stlar, intervyuni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, bir tarafdan haqiqat gaplar bor, haqiqatga yaqin gaplar bor. Bir tarafdan esa juda ham yolg'on, bo'xton, eng pas fasfuda gaplar ham bor. Har bir inson o'zini yo'lini o'zi tanlaydi. Albatta, siz ham yomon bo'lishingizga ham, yaxshi bo'lishingizga ham o'zingiz sababchi bo'lasiz. Shuning uchun do'stlar, mana intervyuchani, cho'loqchani ko'rdingiz. O'ylaymanki, ozgina bo'lsa ham aynan mana shu qizlarimiz ko'proq xulosa chiqardi. Albatta, bu yerda o'g'il bolalar to'g'risida ham, ya'ni o'zingiz pishirgan oshni o'zingiz yeysiz degan maqol bor. Shuning uchun do'stlar, sizlar ham qizlar bilan gaplashishda ozgina ehtiyot bo'ling. Haliga bitta odam bo'lib, shunday nimani qorin oldiga kelib, men mana shuncha ichdim, chekdim, qizlar bilan yurdim, rosa qizlar bilan yurdim, mazza qildim, lekin mana tovba qildim, endi domla aytingchi, men qanday qiz menga duch keladi desa, xuddi senga o'xshab ichib chekib bolalar bilan yurib va vitoyga tovba qilgan qiz senga to'g'ri keladi. Hozirgi bu qizlar xuddi shu narsani aytyapti, o'zlari kayf hisobida qizlar bilan yurgan, shunaqa qilgan, oxirida ana shunday qizlarga o'zi ham duch kelgan. Shuning uchun do'stlar, albatta bosayotgan qadamingizni ozgina o'ylab bosing, yurayotgan qizingiz bilan ham ozgina muomalani tekisroq qiling. Har bir nima deydi, 5 minutlik kayfdi deb bir umrlik nima azob deydimi yoki bir umrlik pushaymon narsalarga duch kelmang. Ko'rgan video roligingiz albatta kommentariyada o'zingizning fikringizni shundoq yozib qoldirasiz.
sizler bilan her doğum günü kamina sancar bo'ldi. Agar da bir orta bir ideyalaringiz, bir orta bir savollaringiz bo'lsa, bemalol Instagram sahifasiga o'tib, bemalol yana bir marta bemalol yozishingiz mumkin. Hayır dostlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, g'lamis o'zingizni ehtiyot qiling, qo'shingizni to'g'ri tutmang.